E'tirozlarni vaqtida aytish kerak. Ichingizga yutib, yillar davomida qalbda nafrat, alam, xafagarchilik bilan yashash azobku. Har eslaganingizda kayfiyatingiz tushib yoki yo'lda yursangiz ham xayolan urushib yurish bitmas tuganmas ziyonku o'zingizga. Vaqtida aytish kerak: "Siz meni dilimni og'ritdingiz, nohaq ayblayapsiz", deb. O'zi dinimizda ham 3 kundan ortiqgina saqlash ma'qul emas. Dunyoviy ilmlarda ham xafa holatda yashash kasallik keltirib chiqaradi. Biz insonmiz, qalb ranjib turgan bo'lsa, "Men baxtliman, hayotdan mamnunman, kayfiyatim a'lo", deb o'zimizni aldashimiz ham noo'rin. Shuning uchun ham o'zingizga ruxsat bering. Bir necha soatgami, ertagachami, boring ana 3 kungami mazza qilib arazlang, nafratlaning, lekin vaqtida o'zingizga "To'xta, stop", deng. Bo'ldi, bu yog'iga boray, asabimni sen uchun uvol qilmayman, deb yengil bo'lib yashashni davom eting. Siz baxtiyor yashash uchun bu dunyoga kelgansiz-ku.